Marhamat. Ishimni hal qilib berganingiz uchun rahmat, o'rtoq prokuror. Ishingizni hal qilganimdan xursandman, Sevaraxon. Voy. Dadasi? Kim bu? Fuqaro ishini hal qilib berdim. Ha, erkak kishi fuqaro yo'qmidi sizga? Ha, endi menga har xildan keladi, nima qilay? Erkak kishi bor joyiga borasiz-da, o'sha yerda ishlaysiz. Tushundingizmi meni? Boshqa ish toping, chiqing. Bo'pti. 95-600 mingga. Не бак на той стороне, что это такие? Bo'ldi, o'cha qitqaman. Ha, dadasi. Ayollarning mashinasiga pistoletingizni tiqmas? Ha, endi faqat erkak kishi haydamas ekanda, ayollar ham haydar ekanda Men mashina. sizga nima dedim? Faqat erkak bor joyda ishlaysiz dedim men sizga. Boshqa ish toping. Tushundingizmi? Idite отсюда. Bo'ldi, boshqa ish topaman. Assalomu alaykum. Shu oyoq kiyimni tikib bera olasizmi? Bo'ldi, cho'tki qilib tikib beraman. Ha? Nimani tikasiz? Ha, unaqasi yirtilib qopti, erinki tapchikasi, shuni tikib bering deyapti. Tikmaysiz. Erkaklarnikini faqat tikasiz. Boshqa ish toping, tushundingizmi? Yonga tegding sen ham. Mang boshqa joyda tiktiring. Spur. O'l rashk qilmasdan. Endi bakalashkayin tez. Kechirasiz akajon. Musurimni qayerga tashlasam bo'ladi? Yaxshi qiz, mana bu bakka to'king. Rahmat. Tushunmadim. Bu qiz o'zi biladi. Qatki o'zini musorni tashashchi. Mani ishim shu, shuni ko'rsatish-ku ishim. Erkak kishi bor joyda ishlaysiz. Tushundingizmi siz buni? Boshqa ish toping. Bundan boshqa yana qanaqa ish bor ekan? Bilmayman, toping. Otasi o'lmagan kim bor? Onasi o'lmagan kim bor? Otasi o'lmagan kim bor? Ayollardan pul olmayman. Yo, olaymi? Yo'q, mumkin emas. Oshdan o'l unda. Olmaymiz, boringlar. Otasi o'lmagan. Rashqing qursin sen, rashqing. Onasi o'lmagan kim bor? Normalni ayt, ovozing ham yo'q sani bir. Aka